Oh, mazza qilib turdim endi. Yo, yo, hey yo, barcha barchaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men yana o'sha Hacker 2 UZB. Bugun sizlar bilan biz ukam bilan Hacker 2 UZBlar. Endi ukam ham kanal ochgan, uni ayta olmayman, chunki bilasizlar. Bugun sizlar bilan boy va kambag'al videosini olib mazza qilib dam olishda davom etamiz. Ketdi bo'lmasam. Uzr, bilmayman. Nega boy aka, mana boy aka. Emakka tushib qolibdi. Cho'ntagingizga savoling. Ey, kaltiysan. Hazillashdim, hazillashdim boy aka. Boy aka, Va olmay yo'q, qo'lim tushib ketdi. yo, bu oltinlik a? Hmm. Biz oltinni hidlab yuraveramiz. Bor yo'qol uyingga kir qilasan. Lekin uy dahshat ekan, a, lekin Hı, hı. bilmayman shu. E, O'zida to'xta. Senga mana shunaqa uylar, mashina, davlatlar orzu qilasanmi? Ha, rosa orzu qilaman. Bu meni orzuyim. O'lib ket bo'lmasa. Ana shunda orzuyingga erishasan. Niya? Keling, bitta uy ichini ko'raveray. Da, давай. Oo, unaqa zo'r bezamabsiz lekin. Nima qilay? Nima oldi? Hech narsa. Mana restagimni ko'ring, mana. Aldaysan sen. Bu ish nima birovlarni aldaysan. Aldamayman. Aldaysan-ku, bu yoqqa ber. Hech bola yo'q menda. Nima tuhmat qilasiz, aka? Yo, bayo. Yemaydi oshiqchami bu? E, bomish bor yo'qol, nimaga kelgansan, uying hozir portlatib yuboraman. Yo'q, bo'ladi. G'irt bomishsan sen. Bo'lmish deb tashlamang. Bomish bo'lsang, bomish deyman-da. Bomish. Kibr. Hozir men deyman. Buni oldiga borib, nima qilaymi? Hozir bu bilan rosa nima qilamiz? Yo'q, qo'ydi, qaranglar, hozir uyni ichiga olib kiraman, sen chichasan. Nima deding? Eshitmay qoldim. Men uyimga kirib baqib olaman deyman. Ha, senga mos ana shunaqalar. O, o mazza. La la. Qanaqa nima cho'milyapsan sen? Maki. Maki seni o'ldirmasdan qo'ymayman. Maki deyapman. Qanisan, ey? Qanisan, ey? Bomish. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Tamam. Kana tushdi, sizda kana bor ekan. Sendan chiqdi-yu. Aka, senga ish bor. Pul ishlashni xohlaysan? Ha, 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 давай. Ay, oyog'imni qo'llab qo'y. Ay, Orqalarim massaj qilib qo'y. Orqalarim rosa og'riyapti-da. Shu gap sizga. Yamma og'riyapti, maki filo. Bo'ldi, kechiring boy aka. Boy aka, kechiring. Boy aka. Bir qo'limdan kechiring boy aka, iltimos boy aka. E boy aka, tegmang, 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 boy aka, boy aka, tegmang. Tegmang deyapman, ey. Tegmang, Jiguligimga tegmang. Yamma Tegmang, tegmang. Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'lim tegib ketdi. Chimchiq vur desa yuragi tir derkanda. Chichi uyini ko'raychi. Hozir men uni uyingiz oldiga tashlab qo'yaymi, keling. Seni Jiguli uyingga bormayman men. Jiguli. Ochmang, nima ochyapsiz bu narsasini? Sen ochib ber. Keling, o'tiring, men sizni olib borib qo'yaman. Voy, dod o'tiradigan joyini pitili qilaydiganlar. Os, mana Nega boraman. oyoqda borganim yaxshi. Mana ular o'ldirib yubor. Ye, fiyatmi? Hozir borib olay, borib olay, borib olay. Muncha asab ketyapsiz boy aka. Chicha uxlab olay, charchab ketdim o'zi. Shu yerdan tezlashtirib yuboraman. Vah, yetib oldim a nihoyat. Ey. Boy aka uxlayaptimikin? Yo'q. Ketma, ketma. Bu ish yo'qolib bo'pti-yu. Chichamiga samalaydi. Cho'milay beraman, cho'milsammikin? Boy aka o'lib qolasiz hozir. Boy aka, boy aka, boy aka, boy aka o'lib qolasiz. Nima sen? Boy aka o'lib qolardi soch saqlamaganimda. Bir Pul kerak emas. O'zimda endi pul yo'q. Pul ham bitta ko'ra yomon. Qiziqmi? Ya qo'ying endi. Men ko'zimni o'ynatmang. Menda pul yo'qligi ekan. Siz deyapsiz-da. Ha, bildim, bildim. U shunaqa ekan bu. Yo'q, yo'q. Bilsangiz bilarsiz, men sizdan hech bo'lani yashirmayman, aytib qo'y. Unaqalardan emasman men. Aytib qo'y. Men hech bo'lani yashirmaydigan, rosa yaxshi bolaman, bilib qo'ying shuni. Boy aka, Bir bilib qo'ying. salga pullarni nimaga anaqa ko'p olinganmi? Ishlatgan dursiz-da qo'lish qichib. Men mashinamni qo'yib qo'yishim kerak. Bu Ya. safar tezlashtirmasdan qo'yaman. Pullarim kamayib bo'pti demak, uyimga sen kirgansan, man kelib pul. Qanday kiraman men? Tasdiq qiling. Tasdiq qilayman. Ha, tasdiq qiling. 1857-moddasi bilan sen qamal. Вообще-ku. Kamerangiz bormidi? Kamerangiz bormidi? O'yda kameram bor, yur ochtiraman. Yuring давай. Yur давай. Boy aka yaxshi uxlab qopti-ya. Oy. Boy aka, boy aka. Voy, o'lib qolyapsiz, hayotingizni saqlab qolishim kerak. Voy, boy aka, men o'z bilmasdan qilib qo'ydim. Boy aka, boy aka, bilmasdan qilib qo'ydim, boy To'g'ri aka. gapirish gunohligini bilasanmi? Boy aka, bilmasdan qilib qo'ydim. Pullarni berasan boy aka. Boy aka, bilmasdan qilib qo'ydim, boy aka, boy aka. Menga pul berasan pullarni. Savob bo'ladi. Aka, savob savob bo'ladi. Qayerga silgasan? Qoching mana, qoching. Ketib turing, boring. Voy, keting deyapman men sizga. Biror narsasini ko'rish uyat emasmi? Normalniy qiliq qiling, boy aka, o'zingizdan ketmagan urib qo'yaman. Yo'q. Hazil, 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 boy aka, hazil. Sokin bo'ling, sokin. Asablaringiz damaladi. Asablarim damalib уже stressga tushyapman. Yomon asab buzyapsan desang bo'ladi. Nima qilsam Unaqa bo'laman? demang aka, unaqa demang, yomon bo'ladi. Shunaqa desang deganingizdan bor odam qo'rqadi. Qoching, qoching, mana beraman hozir pulingizni. Tepakan. Sochimni oldirmaganman-da, endi kechirasiz boy aka. Yaxshi, yaxshi. Yana bir O'zi ko'rib kamolodi. Yana bir ko'rib qo'yaman, omad lekin. Ishingiz bormi boy aka? Men uxlayman, ketdim. Aka, kech payt ish qildiraman men. Seni qiynashda yaxshi ko'raman. Qanaqa ish? Любой ish. Men hozir ko'rasan. Sprey mushetlar. Shpritcha qashidi. Xo'p bo'ladi boy aka. Men jicha uxlay, uyqum kelib ketdi. Qo'ng'oli. Boy aka dimlab. Ya, kelchi senga bitta gap bor. Ating. Omad lekin sanduqlarimni ochadigan bo'lsang qara lekin, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi boy aka. Nariyoqqa qarab tur, men kiyinish xonasiga Ya kiyinish. qanday qarashi mumkin mayitda yopiladigan narsa bo'lsa? Voy pemch. Ey, qaramay tur, nariyoqqa qarab tur, men yotib olay joyimda. Qarama, qarama, qarama. Ya. Boy akam uxladi. U qo'li. Nima bo'ldi? Boy aka! Dud nimcha? Boy aka! Ha, urmasdan gapiradi. Ishim tugadi, ishim tugadi. Ishing tugadimi? Pul berasizmi endi? Ma, yetadimi senga? Oy, uzr, hozir beraman pulingni. Qaranglar. Hozir beraman, shu yerda turib tur. O'pma. Shu yerda turib tur, omad lekin nimadir o'zi oladigan bo'lsang, aloqa. Men shunaqa odam deb o'ylaysizmi? Men senga birsa алмаз beraman senga. Ma. Ol. Senga yetadi shu. Boy aka, ustimdan издеваться qilyapsizmi? Yo'qol, o'zim o'ldiraman men seni. E, bo'pti, bo'ldi, bo'ldi, Bor, yetadi. yo'qol. Yo'qol deyapti. Издеваться qilmang, deyapman ustimdan. Ey. Men uxlashim kerak, uyqum kelib ketdi, ertaga ishga boraman. Meni ham uyqum kelib ketdi. Borib endi uxlasam. Ey, keyingi mahallagacha eshitiladi, qo'ying. Odamlarni qo'rqitmang. Toza havodan emas. Boy aka, Boy akangiz nima? Sizga yangi anaqam bor aka. Nima? Mana. Ya xaroba, nima unaqa qilyapsan sen? Ya uyim oldiga мусор to'plamay yot. Seni o'zing. Boy aka, bo'ldi, boy aka, boy aka. Asablaringiz shunaqangi bo'ladiki, miyangiz Aytmaysan, ko'chada yarim qachon bilan urushib yotibman. Boy aka, bu bemalol ko'rmagansiz. Boy aka, kechiring meni, просто так ketib qoldim. Yo, mayor, hammaga xayr, do'stlar. Boyman endi men, boyman. Yo, shu bilan video tugadi. Yoqqan bo'lsa, like va obuna bosib qo'yinglar. Jigarlar, iltimos so'rayman. Hazil huzullar tushunasizlar endi, gapir, uka. Birinchisida sizlarga assalomu alaykum demovdim. Aytib qo'ysam maylimi, aka? E, aytaver. Yo, hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan video oldik, tugayapti. Like va obuna bosib qo'yinglar. 1910 ta bo'ldi. Endi 2000 ta yaqinlashsa, Xudo xohlasa, faqat video chiqadi. Aka, va'da beramizmi? Va'da, va'da, va'da. Unda xayr hammaga. Obuna bo'lib qo'yinglar.